Diqqat qiling, O'zgidromet agentligi hafta boshidan kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Barcha fuqarolar tezda xabardor bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zgidromet hafta boshida kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida harorat kechasi 5-10 daraja sovuq, kunduzi 1-6 daraja sovuq bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Buxoro va Navoiy, Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatida harorat kechasi 0,5 daraja sovuq, kunduzi 0,5 daraja iliq bo'ladi. 19-yanvar va 20-yanvar kunlari yog'ingarchilik kutilmaydi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatida havo harorati kechasi 2 daraja sovuq, kunduzi 0,5 daraja iliq bo'ladi. 19-yanvardan 20-yanvargacha yog'ingarchilik kutilmaydi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida vaqti bilan qor yog'adi. 19-20-yanvar kunlari qor ko'chish xavfi ham e'lon qilingan. Havo harorati kechasi 8-13 daraja sovuq, kunduz kunlari 2-7 daraja sovuq bo'ladi, deyiladi xabarda.